Salom do'stlar, men bugun sizlarga bir ajoyib inson juda oz vaqt ichida boshqa odamlar butun umr ham qilmaydigan ishlarini aytib beraman. Bu inson bizga hayotda nimani ko'proq qadrlash kerakligini ko'rsatadi. Bu bolaning ismi Ali Bannat. U 1982-yilning 16-fevralida Avstraliyada tug'ilgan. Bunday kichik bolalarni og'zida oltin qoshiq bilan tug'ilgan deyishadi. Alining oilasi nafaqat boy, balki juda ham boy oilalardan edi. Ularning hisob raqamida millionlab dollarlar turar edi. Ota-onasi dunyo miqyosida juda katta biznesga ega edi. Shuning uchun bu bola yoshligidan hech qanday moliyaviy qiyinchilik ko'rmagan. U nimaniki orzu qilsa, o'sha narsaga erishar edi. Ota-onalari ham unga qimmatli bilimlar, pul va zo'r hayot yashash uchun hamma sharoitni qilishgan. U o'z biznesini boshlash uchun boshlang'ich pul berishganda Ali 33 yoshda edi. Elektr energiya xavfsizligini ta'minlovchi korxonaning boshlig'i edi. Bu omadli tadbirkor yoshiga nisbatan juda ham muvaffaqiyatli edi. 2015-yilning kuzida Ali boshqa boylarga o'xshab o'z pulini sarf qilardi. U har kuni obedga yaqin uyg'onar, kechki esa do'stlari bilan klubga borardi. U hech qachon klubda necha pul ishlatayotganini hisoblamasdi. Bola o'zi uchun pulni ayamas edi. Uning Rolex mashinasi 60 ming dollar turardi. Uning 600 ming dollarli Ferrari'si ham bor edi. Kiyimlari esa eng so'nggi modeldan tortib, xohlaganicha shkafda turardi. Qimmatli dam olishlardan keyin yana nimani ham xohlash mumkin? Lekin 2015-yilning kuzida Ali bu dunyoda hamma narsani ham pulga sotib olib bo'lmasligini tushundi. Ali kunlardan bir kun meditsina ko'rigidan o'tishga qaror qiladi. Natijalar esa kutilgandan ancha qo'rqinchli. Shifokor undan rak kasalligini aniqladi. Rak hujayralari juda ham kattalashib ketgan ekan. Aliga 3-4 oy yashaysan deyishdi. Shunday katta davlatga ega bo'lib turib, Ali bor kuchini davolashga bag'ishlasa bo'lar edi. Lekin Ali qimmatli vaqtini bunga sarflagisi kelmadi. U sarflaydigan vaqt va pul evaziga sog'lig'ini qaytarib bo'lmasligini tushunar edi. Balkim kimdir o'zining oxirgi kunlarida o'z pullarini sevgan narsalari uchun sarflashi mumkin. Ali esa boshqacha yo'l tutdi. Alaning o'zini gapi bo'yicha, kunlardan bir kun uyda yolg'iz o'tirar edim. Birdan men tushundim. O'tgan umrim davomida men haqiqiy foydali biron ish qilmabman. Shunchaki ko'ngil xushlik uchun vaqtimni, pulimni sarflabman. Axir bularni o'rniga biron kimga yordam berishim yoki kimnidir baxtli qilishim mumkin edi. Shifokorlarning bu tashxisi Alani hayotini tubdan o'zgartirib tashladi. U o'zidagi biznes, uy, mashina va qolgan barcha narsalarni sotib yubordi. Bechora odamlarga qo'ldan kelgancha yordam berish maqsadida u pullarini bir qismini Muslim xayriya jamg'armasiga topshirdi. Ali Bannat qolgan hayotini eski hayotidagi yashamoqchi emas edi, balki o'tmishga qaraganda o'zidan savob ishlar qolishini xohlardi. Va bu ishlar uning qo'lidan keldi. Dastlab u Afrikadan boshladi. Shaxsan o'zi 100 ta turli mamlakatlarga xayriya maqsadida safar qildi. Uning pullari evaziga kambag'allarga o'nlab bepul ta'lim olgani maktablar qurildi va u minglab kambag'al oilalarning bolalarini o'qish bilan ta'minladi. U ko'chada qolgan 600 ta yetimlarga yaxshi yashashi uchun barcha sharoitni qilib, ko'plab yotoqxonalar qurib berdi. Ali bir vaqtni o'zida ko'plab shaharlarda birdaniga yordam berish uchun qo'lidan kelgan barcha harakatni qildi. U ilgari ko'rmagan va suvsizlikdan qiynalgan aholiga ko'plab suv chiqaradigan quduqlar qazdirib berdi. Uning pullari tufayli ko'plab masjid va shifoxonalar qurildi. Uning do'stlari unga hazillashib, pulsiz millioner deyishardi. Haqiqatan ham shunday edi. U o'zining barcha pullarini kambag'allar foydasiga ishlatdi. U kunlardan bir kun: agar bizda hammasi yaxshi bo'lsa, biz boshqalarni esdan chiqaramiz, vaqtni qadrlamaymiz. Men mashinamdan, uyimdan voz kechdim. Hatto kiyimlarimni ham tarqatib yubordim. Men bu dunyodan toza qalb bilan ketmoqchiman, deb aytdi. Hayratga solgan narsa shu ediki, u rak kasalini odamlar bilan yaqin bo'lish va hayot ma'nosini tushunish uchun Xudodan kelgan mukofot deb atadi. Boylik bu boshqalarga yordam berish uchun bir vosita xolos. U rak kasalligi mayda quvonchlarni ham ko'ra olishga yordam berganini tan oldi. Kichik go'dak meditsina orqali tirik qolishi, ona o'z bolasini suvga jo'nata olishi, ota esa ishga borib o'z oilasini boqa olishida qanchalar baxt borligini ilgari ahamiyat bermas edi. Hayotining oxirgi kunlarini esa shifoxonada o'tkazdi. U o'zidagi ichki o'zgarishlar bo'lgani, yaqinlarga yordam berish va to'g'ri yo'ldan ketish kerakligini ko'pchilikka videolar orqali aytdi.
U oxirgi videosida shunday dedi. Oldingizga maqsad qo'ying. Shunday loyiha tuzingki, sizni oldinga qarab yurishga undasin. Yaxshilik qiling. Esingizda bo'lsin, biz bu dunyodan bo'sh qo'l bilan ketamiz. Bu dunyoda faqat qilgan ishlarimiz qoladi. Uning bu videolari millionlab ko'rsatkichlar yig'di. 2018-yil 29-mayda Alibannat vafot etdi. Shifokorlar unga 6 oy umring qolgan deyishlariga qaramay, u yana qo'shimcha 2,5 yil yashadi. So'nggi yo'lga uni kuzatgani butun dunyodan shuncha ko'p odam keldiki, shahar yo'llarini bir kunga to'sib turishga to'g'ri keldi. Mana 2 yil o'tdiki, ala minglab insonlar hayotiga baxt olib kelmoqda. Odamlarni hayotini o'zgartirmoqda. U ko'pchilikni hayotida abadiy qoladi. Bu yosh millioner nafaqat o'zingiz uchun, balki boshqalarga yordam berish uchun ham yashash kerakligini yana bir bor bizga eslatib qo'ydi. Hech kim qachon umringizning oxirgi kuni bo'lishini bilmaydi. Bu ajoyib inson haqida fikringizni yozib qoldiring. Ko'rishguncha.